Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'tgan 5 yilda o'nlab amaldorlar pora bilan qo'lga olindi. Davlatga, xalqqa xiyonat qilganlikda ayblanib, javobgarlikka tortildi. Ular orasida ba'zilarining hibsga olinishi xalq orasida haqiqiy shov-shuv ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Bugungi videoda uzoq yillar davlat organlarida yuqori lavozimlarni egallab kelgan faoliyati davomida yo'l qo'ygan qonunbuzarlik holatlari uchun hibsga olingan yuqori martabali shaxslar haqida so'z boradi. Xo'sh, ular kimlar edi? Ilk qahramonimiz Shuhrat G'ulomov. Bu nomni Milliy xavfsizlik xizmatiga ishi tushgan ham, tushmagan ham yaxshi eslaydi. Uning nomini eshitgan uncha-munchaning zir titragani ham bor gap. U sobiq Milliy xavfsizlik xizmatining raisi o'rinbosari, tashkilotning Surxondaryo viloyat boshqarmasi rahbari lavozimida faoliyat olib borgan o'z davrining qudratli shaxslaridan edi. G'ulomov 2017-yilning yanvar oyida Milliy xavfsizlik xizmat raisi o'rinbosari lavozimidan olinib, Surxondaryoga yuborilgandi. Aslida u o'z ish faoliyatini ham aynan Surxondaryoda boshlagan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2018-yilning 19-20 yanvar kunlari Surxondaryoga tashrifi davomida o'tkazgan yig'ilishida Shuhrat G'ulomov umrbod qamalganini ma'lum qilgandi. Davlat rahbari G'ulomov poraxo'rligi va vatanga xiyonati uchun hibsga olinganini ta'kidlagandi. Prezidentning yig'ilishdagi so'zlari yozilgan ovozli yozuv ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgan edi. Navbatdagi qahramonimiz Turobjon Jo'rayev 2017-yilning iyun oyidan boshlab Samarqand viloyati hokimi lavozimida ishlagan Turobjon Jo'rayev mansab vakolatini suiiste'mol qilish va jinoiy harakatlarni amalga oshirganligi uchun qamoqqa olindi. 2019-yilning 2-avgust kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudining yopiq sud majlisida sobiq hokim Turobjon Jo'rayev va uning jinoiy sheriklariga nisbatan sud hukmi o'qildi. Jinoiy guruh rahbari deya ko'rsatilgan Turobjon Jo'rayev Samarqand shahrida ko'p qavatli uy joylar qurish uchun pudratchilardan jami 2 million 140 ming AQSh dollari miqdorida pora olganligi aniqlanib, Jinoyat kodeksining 205, ya'ni hokimiyat yoki mansab vakolati doirasidan chiqish va 210, ya'ni pora olish moddalari bilan aybdor deb topilgan va 13 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Uning o'rinbosari O'tkir Abdullayev 11 yilga, hokimlik bosh mutaxassisi Bahodir Xo'jaqulov 7 yilga, mutaxassislar Botir Abdullayev 6 yilga va To'lqin Sulaymonov 5 yilga shartli ozodlikdan mahrum qilindi. Navbatdagi qahramonimiz O'z don mahsulot AK boshqaruvining sobiq raisi Surat Haydarov poraxo'rlikda va kuyoviga asossiz vakolat berganlikda ayblanib hibsga olingan edi. Ma'lum bo'lishicha Surat Haydarov mansabdan o'z manfaati yo'lida foydalangan va shu yo'l bilan qarindoshlarini ishga joylagan. Shuningdek, Haydarov viloyatlardan biriga xizmat safari davomida don mahsulotlari noto'g'ri saqlanayotganiga guvoh bo'lib, bu vaziyatni to'g'rilash o'rniga taklif etilgan pulni olishni ma'qul ko'rgan. Jinoyatlarda unga kuyovi Jamshid Sharipov yordam berib kelgan. Tizimdagi boshqa muammolarda ham siz u bizdan Jizu biz yaxshi maqoliga amal qilingan. Yana bir qahramonimiz 2018-yilning sentyabr oyida hibslangan Yunusobod tumani hokimi Baxtiyor Abdusamatovning avvaliga pora bilan bog'liq jinoyatga qo'l urgani aytilgan edi. 2019-yilning may oyida unga nisbatan sud hukmi o'qildi. Sud Baxtiyor Abdusamatovni 205 modda, ya'ni hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish bo'yicha aybdor deb topdi. U 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum etildi. Jazoni manzil koloniyada o'tashi belgilab qo'yildi. Videoyimizning navbatdagi qahramoni Rashid Qodirovdir. 2019-yilning 26-iyun kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi Yunusobod tuman sudining binosida O'zbekiston Respublikasining sobiq bosh prokurori Rashid Qodirov va boshqa jami 13 nafar shaxsga oid jinoyat ishi bo'yicha ayblov hukmi e'lon qilindi. Sudning hukmi bilan 2000-chi,
2015-yillarda O'zbekiston Respublikasining bosh prokurori lavozimida faoliyat ko'rsatib kelgan Rashid Qodirov shu davrlarda prokuratura va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralarda katta lavozimlarda ishlagan Mirzayev, Fayziyev, Sunnatov, Pulatov, Musashayxov, Xurramov, Gayipov, Mirzayev, Mirzayeva, fuqarolar Qosimov, Ikromov va Ahmedjonov bilan o'zaro jinoiy til biriktirib, bir guruh bo'lib pora olish, pora berishga dalolat qilish, firibgarlik, soliqlar yoki boshqa majburiy to'lovlarni to'lashdan bo'yin tovlash, tergov qilishga va sud ishlarini hal etishga aralashish, jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish kabi hokimiyat, boshqaruv va jamoat birlashmalari organlarining faoliyat tartibiga qarshi bir qator og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarni sodir qilganlikda aybli deb topildi. Qarib 6 oy davom etgan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 19-moddasi, shuningdek, davlat sirlari to'g'risidagi qonuni talablariga muvofiq yopiq tarzda o'tkazilgan sud tergovi jarayonida barcha sudlanuvchilarning ko'rsatuvlari birma-bir atroflicha tekshirildi. 200 ga yaqin guvohlarning ko'rsatuvlari tinglanib, ish bo'yicha o'tkazilgan ekspertiza va xizmat tekshiruvlari xulosalari, shuningdek, jinoyat ishida to'plangan dalillar, ularning qonuniyligi va asosliligi nuqtai nazaridan taftish qilindi. Sudning hukmi bilan aybli deb topilgan jinoyatlari uchun Rashid Qodirovga Jinoyat kodeksining 50-moddasining 6-qismi tartibida 10 yil ozodlikdan mahrum qilish va eng kam oylik ish haqining 500 baravari miqdorida jarima jazosi tayinlandi. Shuningdek, Sunnatov 19 yilga, Mirzayev 15 yilga, Xurramov 14 yilga, Fayziyev 13 yilga, Musashayxov 13 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Navbatdagi qahramonimiz Ixtiyor Abdullayev bo'ladi. 2019-yilning fevral oyida lavozimidan ozod etilgan Davlat xavfsizlik xizmati sobiq raisi Ixtiyor Abdullayevga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilib, iyul oyida sud boshlandi va 27-sentyabr kuni sud hukmi e'lon qilindi. Ixtiyor Abdullayev jinoiy uyushma tashkil etib, mansab vakolatini suiiste'mol qilish, uyushgan guruh va jinoiy uyushma manfaatlarini ko'zlab juda ko'p miqdorda pora olish, O'zbekiston Respublikasining manfaatlariga xilof ravishda bitimlar tuzish, tovlamachilik, o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilish, boshqona to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzish va shu kabi bir qator jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, jinoyatlar majmui tariqasida 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilindi. Davlat xavfsizlik xizmati raisining sobiq o'rinbosari Jahongir Igamov 16 yilga, Davlat xavfsizlik xizmati raisining sobiq maslahatchisi Alisher Ishanxajayev 17 yil, Toshkent shahar prokurorining sobiq o'rinbosari Yorqin Abdullayev 14 yil, Adliya vazirligi kadrlar bilan ishlash boshqarmasi boshlig'ining sobiq o'rinbosari Yusufboy Xojayev 8 yil, Bosh prokurorning sobiq o'rinbosari G'ayrat Hidoyatov 5 yil, Oliy sud raisining sobiq o'rinbosari Bahodir Dehqonov 5 yil, Namangan viloyatining sobiq prokurori Ulug'bek Toshevga 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanib, har biri muayyan muddatga mansabdorlik va moddiy javobgarlik bilan bog'liq lavozimlarda ishlash huquqidan mahrum qilindilar. Qolgan 15 nafar sudlanuvchilarga ham sodir etilgan jinoyatlarning og'irlik va ijtimoiy xavflilik darajasi hamda ularning jinoyatlardagi ishtirokidan kelib chiqib jazolar tayinlandi. Navbatdagi qahramonimiz Ixtiyor Abdullayevdan O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori lavozimini meros qilib olgan Otabek Murodov 2019-yilning 20-iyun kuni lavozimidan ozod etildi. Prezident uni davlatga xiyonat qilgani, poraxo'rlik botqog'iga botganini aytib chiqdi. 28-iyun kuni u uy qamog'iga olindi. Murodov 18-sentyabr kuni qamoqqa olingan. Bosh prokuratura matbuot xizmati Otabek Murodov yana bir sobiq bosh prokuror, Davlat xavfsizlik xizmatining sobiq rahbari Ixtiyor Abdullayev ishi doirasida tergov qilinayotgani haqida ma'lumot bergandi. Keyingi qahramonimiz esa hammaga ma'lum va mashhur bo'lgan Gulnora Karimova bo'ladi. Gulnora Karimovaga nisbatan jinoyat ishi garchi otasi hayotlik chog'ida 2013-yildayoq ochilgan bo'lsa ham,
2017-yilgacha sir saqlab kelingan edi. Gulnora Karimovaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bir qator moddalari bilan ayblov e'lon qilingan. 2019-yilning avgust oyida esa O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi Gulnora Karimovaga nisbatan davlat mulkini talon-taroj qilish, O'zbekiston Respublikasi manfaatlariga zid bitimlar tuzish hamda o'zgalarning juda ko'p miqdordagi mulkini tovlamachilik yo'li bilan qo'lga kiritish holatlari yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atilganini ma'lum qilgan edi. Eslatib o'tamiz, hozirda Gulnora Karimova Zangiota tumanidagi ayollar koloniyasida sud tomonidan tayinlangan jazoni o'tamoqda. Gulnora Karimova 2020-yil mart oyida sud hukmi bilan 13 yil 4 oylik qamoq jazosiga hukm qilingan edi. 2019-yil 16 may kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudi O'zbekiston Davlat Bojxona qo'mitasining sobiq raisi Muidjon Tohirini 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum etdi. Tohiriy jinoyat kodeksining 167, ya'ni o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish, 207, ya'ni mansabga sovuqqonlik bilan qarash va 209, ya'ni mansab soxtakorligi moddalarida ko'zda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilgan.